ATA Animation Studio takdim etdi. Al-Azhar İslom Tadqiqot Akademiyasi qoshidagi tarjima tadqiqot markazining diniy va tarixiy nazorati ostida ishlangan. Allah'ın Habibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. 3. fasıl 4. kısım. Mehribon va rahimli Allohning nomi bilan boshlayman. Olamlar Robbi Allohga ham bo'lsin. Insonlardan bo'lgan payg'ambar va ummatning muallimi Sayyidimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar bo'lsin. Mu'ta jangi nihoyasiga yetdi. Musulmonlar Madinaga qaytib kelishdi. Ularni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning o'zlari kutib oldilar. Va ularni urushga takror boruvchilar deb atadilar. Hamda ularga Rum, Quddus va Konstantiniyaning fathini bashorat berdilar. Qurayshliklarni esa urush holdan toydirgan edi. Ular o'zlarining tijorat va boshqa ishlarini qilish o'rniga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga dushmanlik qilish bilan ovora edi. Muhammad va uning sahobalariga qarshi urush bizga ko'p zarar keltirdi. Tijoratimizdan qoldirdi, mol-mulkimizni kasodga uchratdi. Bu borada nima maslahat berasan, ey Abu Sufyon? O'ylashimcha, biz tijorat bilan Shom o'lkasiga borishimiz kerak. Hudaybiya sulhidan keyin Muhammad bilan tinchlik, omonlikda yashayapmiz. Hozir tijorat qilib daromad orttirishning ayni vaqti. Juda yaxshi fikr. Ey Abu Sufyon. Mana buni oling, ey Abu Sufyon. Bu mening mol-mulkim. Sizga olib keldim. Uni ham tijoratingizga qo'shing. Yaxshi, ey ayol. Bu pullar bilan sen uchun tijorat yurgizaman. Olixalarning barakasi yila, pullaringni katta foyda bilan qaytaraman. Makkada har bir erkak va ayol o'z buyumlarini sizga topshiradi, a? Ey Abu Sufyon. Urush Makkani va uning ahlini holdan toydirdi. Ana endi ko'p yaxshiliklarga ega bo'lgan Shom o'lkasida tijorat qilib, daromad ko'rish fursati yetdi. Qani, safar uchun tayyorgarlik ko'raylik. Bo'linglar. Rum podshohi Qaysar o'sha vaqtda forslarning ustidan g'alaba qilib, ularni shaharlardan chiqarib yuborgan edi. Forsliklar bir vaqtlar Qaysardan tortib olgan katta xochlarini qaytarib berishdi. Qaysar shukr namozini o'qib ibodat qilish uchun Baytul Maqdisga bordi. Qaysar uchun yerga gilamlar to'shalib, oyog'i ostiga rayhonlar tashlandi. Rumning qaysari forslarning ustidan g'alaba qozonib, tortib olingan xochini qaytarib olgani uchun shukr namozini o'qidi va chiqib ketdi.
Bu ko'rgan narsam nima bo'ldi? Ko'rgan narsam nima bo'ldi ekan? Alloh haqqi, men uyquda emas edim. Sizga nima bo'ldi? G'am tashvishli ko'rinyapsiz, Saidim. Ulug' Qaysarning kayfiyatini tushiradigan biror ish sodir bo'ldimi? Ha. A, nima ekan? Tushimda bir insonni ko'rdim. Xatna qilinadigan qavmdan bo'lgan podshoh edi. U tez orada bizni mag'lub etadi. Ha, tez orada bizni mag'lub etadi. Alloh haqqi, xatna qilinadiganlar ichida faqat yahudiylarni bilamiz. Ular sizning hukmronligingiz ostida. Agar ichingizga ulardan qandaydir xavotir tushib qolgan bo'lsa, butun mamlakatingizga odamlarni yuboring. Bitta ham yahudiy qoldirmasdan kallasini olib keladi. Shunda bu tashvishdan qutulasiz. Ey Ulug' Qaysar, eşik oldida arablardan bo'lgan bir odam ichkariga kirishga izin so'rayapti. Nima deding? Arablardan? Mayli, izin bering, kiraversin. Ey hojam, Rumning Qaysari va Ulug' qo'mondon. Qani gapir, hoyodam. Arab yurtlarida qanday yangiliklar bor? Arablarning Quraysh qabilasidan bo'lgan bir odam o'zini Allohning payg'ambari degan da'vo bilan chiqdi. Unga ba'zi qavmlar ergashdi, ba'zilari esa qarshi chiqishdi. U bilan Quraysh qabilasi o'rtasida ko'p janglar bo'lib o'tdi. Men ularning yurtidan chiqayotganimda shunaqa gaplar edi. Hozir u yerdagi holatni bilmayman. Allohga qasamki, tushimda ko'rgan odam o'sha. Sizlar aytgandek yahudi emas. Dar haqiqat, u arab edi. Ha, arab. Ha. Arab edi. Mayli, ketaver, senga ruxsat. Hoy mirshab, shomni ag'darton tarqilib bo'lsa ham, mening huzurimga mana bu qavmdan bo'lgan biror odamni topib keltir. Amringiz bosh ustiga, ey Ulug' Qaysar. Hoy odam, sizlar arablardanmisiz? Ha, Sayyidim. Biz Shom yurtiga tijorat qilish maqsadida kelganmiz. Unday bo'lsa, biz bilan yuringlar. Hojam Qaysarning oldiga boramiz. Qani ketdik. Lekin biz nima xato qilib qo'ygan ekanmiz, ey rumlik? Qaysarning oldiga borgunimizcha bir og'iz ham gapirma. Qani yur. Ketdik. Sizlar arablar yurtidanmisiz? Ha, Sayyidim. Shunday. Qani sen gapir. Sizlarning ichingizda o'zini payg'ambar deb da'vo qilgan biror odam chiqdimi? Ha, Sayyidim. Yaqinroq kel, hoy odam.
Agar bu yolg'on gapirsa, siz orqadagilar uning yolg'on gapirganini ishora qilib aytinglar. Allohga qasamki, agar yolg'on gapiradigan bo'lsam ham, ular gapimga e'tiroz bildirishmaydi. Lekin Quraysh qabilasining kattasi bo'la turib, meni yolg'onchi deyishlaridan hayo qilaman. Menga ichinglardan chiqqan o'sha odam haqida gapirib ber. U payg'ambarlikni da'vo qilyapti. Unday bo'lsa, sendan u haqda so'rayman. Sen esa savolimga javob berasan. Istagan narsangizni so'rang. Ichingizda uning nasabi qanday? U toza arab bo'lib, ichimizda nasabi oliylardandir. Uning ahli oilasi ichida biror kishi ham unga o'xshab, u aytayotgan gaplarni aytarmidi? Yo'q. Balki sizlar undan avval mulkini tortib olgandirsizlar. O'shani qaytarib olishni istayotgandir. Yo'q. Unga ergashganlar haqida gapirib berchi. Orangizda kimlar unga ergashadi? Unga zaif va nochorlar hamda yoshlar ergashdi. Sharafli kishilar va yosh kattalar esa ergashgani yo'q. Aytchi, uning sahobalari uni yaxshi ko'rib, itoat qilyaptimi? Yoki undan nafratlanib, uni tark etishyaptimi? Unga sahoba bo'lgan birorta odam uni tark etgani yo'q. U bilan orangizda bo'lib o'tgan urush haqida gapirib ber. Oramizdagi urush yo'q, unday yo'q, bunday. Ba'zan biz uni yengamiz, ba'zan u bizni yengadi. U xiyonat qiladimi? Yo'q, Allohga qasamki, uning xiyonat qilganini bilmadik. Rumning qaysari arablardan chiqqan bu odam shubhasiz uning tushida zohir bo'lgan odam ekanligiga ishonch hosil qila boshladi. Abu Sufyonning aytgan gaplarini o'ziga qaytarib shunday dedi. U odam sohib nasab ekanligini, unga ergashganlar zaif va nochor ekanligini, ular o'rtasidagi urush goh unday, goh bunday bo'lganini, u xiyonat qilmasligini va uning sahobalari uni tark etmayotganini aytding. Bularning bari payg'ambarlarning sifatlari bo'lib, iymon halovati ana shundadir. Ha, bu men aytgan gaplar. Allohga qasamki, agar gaplaring rost bo'lsa, uning saltanati oyoqlarim ostiga ham yetib keladi. Agar uning huzurida bo'lganimda oyoqlarini yuvgan bo'lardim. Ey odamlar, Muhammadning obro'yi oshib ketdi-ku. Undan oq tanlilarning podshohlari ham o'z yurtida turib qo'rqmoqda. Habibim, yo Rasululloh, hatto sizning eng yomon dushmaningiz ham fazilatlaringizni, xulq-atvoringizni va ahdga vafadorligingizni e'tirof etmoqda. Abu Sufyon yolg'on gapirib, Rasulullohga bo'xton to'qiy olmadi. Rum Qaysarining oldida turgan mavhumlik oshkor bo'ladi. U payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni kutilayotgan payg'ambar ekanliklariga ishonch hosil qiladi. بسم الله الرحمن الرحيم هجرت قلگنلر دیارلردن چقرلگنلر منین یولمده ازیت چکنلر جنگ قلگنلر و قتل بولگنلرنین یمانلیکلرنی اوچرور من همده اولرنی البته آستدن انخارلر اقب ترگن jannatlarga kiriturman. Bu Allohning huzuridan savobdir. Va Alloh huzurida go'zal savob bor zotdir. Oli Imron surasi 195-oyat. 3-chi fasl, 4-chi qism tugadi. Film islom.uz portali buyurtmasiga binoan o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Olimxon Qodirov. Ilmiy muharrir Abdulazim Ziyoviddin. Dublyajda artistlardan Mahmud Ismoilov, Barno Qodirova, Azizxon Latipov, Laziza Azizoda, Ahror Alijonov, Oybek Tohirov, Ixtiyor Otajonov, Baxtiyor Yusupov,
Bobur Do'smatov, Yorqin Ernazarov, Nuriddin Do'stbekov, Jasurbek Sharofiddinov va Behzod Muhammadkarimov ovoz berishdi. Dublyaj rejissyori Ulug'bek Shoynazarov. Ovoz rejissyori Jasur Ochilov. Ma'mur Ahror Yahyoyev. Prodyuser Abduvohid Sattiyev. Ijodiy guruh rahbari Ismoil Muhammad Sodiq. Filmda Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarining Qur'oni Karim va o'zbek tilidagi ma'nolar tarjimasi kitobidan foydalanildi. رحقنا المختوم غالي وحبك ملينا بتزيد غلاوتك كل يوم في قلوبنا وعنينا سرتك رحقنا المختوم غالي وحبك ملينا في قلوبنا وعنينا ما انت اللي بيك في رحل حزين